вторая часть ее. И сейчас у нас присутствует главный тренер команды Насаф Раджику Бердыев и полузащитник клуба Артур Геворкян. Пожалуйста, вопросы. Sonunda nasab içki muhtuda yan, taşkı muhtuda yan, olsa cüze katta basın olsa yani. Bu beşinci kurunuş, bu beşinci kurunuşta yubeli kısaltanı barada bozulmuş yap. Nasab, olsa, birinci rakamlı, cano, yırtengi oyunu. Bu basın, kulüfe kançeli tarzda nasab kursat etti ve yırtengi oyunda. Bu yokor, hay tarzda bugün çıkardı. Allah'a mege salam. Bosim haqida aytdingiz, hozir to'g'risi o'zim bu haqida o'ylaganim yo'q edim. 5 ta final o'ynab, 4 ta final o'ynab yutqizganimiz. Men o'ylayman, tayyorgarligimiz me'yorida bo'ldi. Me'yorida bo'ldi. O'sha mashg'ulotlarimiz, o'yinga bo'lgan tayyorgarligimiz ancha jiddiy bo'ldi. Asosiy bizni tayyorgarligimiz biz bilardik, mana shu o'yindan oldin tayyorgarligimizni keragidan ortiq oshirib yubormasligimiz kerak edi. Asosan bu ruhiy tarafdan. O'sha uchun men yana qaytarib aytaman, tayyorgarligimiz me'yorida bo'ldi. Ertangi o'yinda qanchalik mas'uliyatli ekanligini biz yaxshi tushunib turibmiz. O'sha uchun boya aytib o'tdingiz, omadsiz biz kubokda deb harakat qilamiz bu omadsizlikni yo'qqa chiqarishga ertangi o'yinda. Tayyorgarligimiz bolalar hammasi o'yinga tayyor. Mashg'ulotlarda jiddiy ishladik. Men o'ylayman, erta Kubokni qo'lga kiritishni futbolchilarimiz ham, murabbiylarimiz ham, klubimiz ham juda istab turibdi. Yana ham ko'proq istayotganlar bilan muxlislarimiz. Bu mas'uliyat kattaligini biz tushunib turibmiz. O'yin ancha qiziqarli davom etadigan umiddaman. Chunki raqibimiz ham jiddiy. Ular ham oldida faqat oliy maqsadlarni qo'yadigan jamoa. O'sha uchun ertangi o'yin qiziqarli, ajoyib muhitda o'tadi deb o'ylayman. Chunki mana Jizzaxni ko'rib turibmiz, ajoyib stadion qurilibdi. Bu bilan Jizzaxlik muxlislarni tabriklayman. O'yindagi fikrim, ertangi o'yin haqidagi fikrim shu. Zafar. Umuman kubok final uchrashuvini qo'lingan tashkiliy tayyorgarlik haqida nima deya olasiz? Birinchidan uchrashuv Jizzaxda o'tkazilishi, ikkinchidan bevosita Masaf klubiga yaratilgan sharoit xususida. Jizzaxda o'tishi, men o'ylayman, bu to'g'ri qaror deb o'ylayman, chunki yurtimizda davlatimiz tarafdan ko'p yaxshi stadionlar qurilyapti, ajoyib muhitlar yaratilyapti, ajoyib infratuzilmaga jiddiy qarayapti. Futbol bayrami, futbol bilasizlar-ku, bu xalqimiz uchun bayram. O'sha uchun har bir viloyat mana shunaqa katta musobaqalarni o'tkazish uchun men o'ylayman, tayyor deb o'ylayman hozirgi kunga. O'sha uchun bu qarorni qo'llab-quvvatlayman. Jizzaxda kelib biz mana bugun mashg'ulot ham o'tkazdik, maydonni ham o'sha tashkiliy tarafdan aytadigan bo'lsak, maydonni ham holati ajoyib ekan. Stadionni ham ko'rinishi juda yaxshi holatda. Go'yo aytib o'tganimdek, ertangi o'yin ajoyib muhitda o'tadi deb o'ylayman. Chalaka oxirgi yillaringizda etos komandangiz zaxira skamyasi torligi sabab rotatsiyada charchab qolish muammo bo'ldi. Ertaga o'yin 120 daqiqaga cho'zilishi ham mumkin. Asosiy vaqtincha bo'lsa, bunga o'zingizga yarasha rejalaringiz bormi? Aynan shu borasida keyin Geworkyan tushmasdan bo'lmaydi. Ikkita o'yin o'ynadi qaytib asosiy o'yinlardan. Albatta, biz bu o'sha savollarga javob berganimda men umumiy qilib o'sha mavsumni olgan bo'laman. Chunki mavsum davomida ko'p o'yinlar bo'ladi, o'sha o'yinlarga haqiqatda ko'p o'yinchi kerak bo'ladi. Ertangi o'yin bitta o'yindan iborat, men o'ylayman, kerak bo'lsa to'rtta ham o'ynashga ham tayyor bo'ladi deb o'ylayman o'yinchilarimiz. Yana shuni aytishim kerakki, bizani hozir o'sha mashg'ulotlarga qaytdi Hamza Karimov ham yaxshi normal formada. O'sha uchun balki uni ham ertangi o'yinda yordami tegib qolar. Artur bilamiz, ikkita o'yin o'tkazib keldi. Arturlik qanchalik professional ekanligini o'zlaring yaxshi bilasizlar. Bu jamoamiz yetakchisi hisoblanadi. Men o'ylayman, ertangi o'yinda ham o'z saviyasidagi o'yinni ko'rsatadi deb o'ylayman.
mana nasabimiz tarixida 5-chi marta O'zbekiston Kubogi finaliga chiqdi. Ya'ni hammamizni o'zimiz ishtirok etdik. Keyingi mana 3-chi finalda bosh murabbiy sifatida jamoalarimizni ko'rdik. Endi albatta o'g'ali muhimlar juda hozir kutyapti. Bu katta savolni qo'lga kiritish uchun siz mana shu o'tgan o'yinlardagi kamchiliklarni, xatolarni o'rganib bu o'yinga boshqacha tayyorlanib ko'rdingizmi? Biroz e'tiborni oldingizmi? Albatta bu haqida boya aytib o'tdim. Katta bosim ostida tayyorgarligimizni olib borganimiz yo'q. Me'yorida o'sha har doimgidek tayyorgarligimiz olib bordik. Faqat o'sha Bunyodkor jamoasini har bir o'yinchisini yoki o'yin uslubini chuqurroq o'rganishga harakat qildik. Ko'p o'yinlarni kuzatdik. Endi boya aytib o'tdingiz, yana qaytarib aytaman, menda ham jamoamdagi o'yinchilarimda ham ichki chempionatda hech qanaqa sovrin yo'q. O'sha uchun biz ertangi o'yinda harakat qilamiz o'sha sovringa ega bo'lishga. Bu albatta osonlikcha bo'lmaydi, chunki raqibimiz jiddiy raqib, ular ham buni juda istab turibdi. O'ylaymanki, ertangi o'yinda kim yaxshiroq tayyorgarligi me'yorida bo'lsa, kim yaxshiroq o'yinni tashkil qilsa, o'sha jamoa ko'p qo'lga kiritadi. Muzaffar. Артур хотел спросить. Артур, ты недавно присоединился к команде, которую составили в Новом Туркменистане. Вообще, как себя чувствуешь на сегодняшний день и чего ожидаешь от завтрашнего финала? По состоянию, конечно. Хоть и были эти две игры тяжелые, но все прекрасно понимают, что это одна игра, это финал, поэтому здесь физическое состояние, какое бы ни было, оно должно быть только максимально. Все зависит, наверное, от характера. Поэтому я надеюсь, что это не помешает. А по поводу финала, ну, финал всегда он интересен, потому что финал – это одна игра, и там ни маленьких ошибок, ни все сказывается. Поэтому полная концентрация, я думаю, завтра будет очень интересно. Болельщикам понравится. Uzoq izlasak, uni Neftchi bilan o'yinda ayrim o'yinchilar kichik travma olganday holat kuzatildi. Sherzod Azamov, Emshoh Xudiyev. Bugungi ertangi o'yinda qanchalik bilan tayyor va yo'qotishlar bo'yicha Barcha boya aytib o'tdim, barcha o'yinchilarimiz o'yinga tayyor edi. O'sha Neftchi bilan o'yinda bilasizlar, hatto jangovar ruhda o'tdi, o'sha kurashga boy bo'ldi. Ba'zi bir o'yinchilarimiz yengil jarohat olgan edi. Hozirgi kunga kelib hammasi o'sha jarohatlardan qoroq bo'ldi. Ertangi o'yinga barcha o'yinchilarimiz tayyor. Artur, vopros. Biz balishchik Qashqadaryo, nazivay Artur, qiron Artur. Завтра Артур может показать свой сас? Ну, я стараюсь каждую игру, поэтому это не зависит от того, что говорят болельщики. Я просто стараюсь доказывать в первую очередь ради клуба и ради болельщиков. Да, поэтому все на максимальном, постараемся все сделать для болельщиков в первую очередь. Для Кашкадарья. Albatta, menimcha ertaga ikkita jamoa ham natija uchun o'ynaydi. Zafar o'zi to'g'ri aytdingiz, bu o'yinlarda o'sha xato qilishga hech kimning haqqi yo'q. O'sha uchun men o'ylayman, ertangi o'yin ikkita jamoa ham ehtiyotkor bo'lib o'ynaydi. Chunki o'sha biz o'rganib chiqqanimizda Bunyodkor jamoasini amin bo'ldikki, bu jamoa bilan ochiq futbol o'ynay bo'lmaydi. O'sha uchun o'ylagan rejamiz bo'yicha o'ynaymiz. Men o'ylaymanki, bu o'z samarasini beradi deb o'ylaymiz. Umid qilamiz. Если вопросов больше нет, то мы завершаем пресс-конференцию. Спасибо большое всем за ваше присутствие, за вопросы. Спасибо.